Qarz ko'pmi? Aka, qarz emas, просто mashinam borda, Cobalt'im bor, Cobalt sotdim, Vito oldim aka, Mercedes. O'sha uchun lishni mashina. Buni bitta yaxshi qilibsizda, aka, buni olib chiqib, aka. Bu turaveradiki, endi iloji bular narx pastga ketadi. Ya, kimdir baraka topsin deydi, aka. Misol, o'zim baraka topganman, aka, o'sha mashinada. Qarang, mashinangiz краска sini ko'rdim. Ha. Родной, 2015. Motorlar qo'l tegmagan. Bular чисто эксперт variant, g'irt простой, faqat konditsionerlar. Клапан qo'ygansiz. Ishlaydi, aka. Xohlasa metanni ham beraveraman. Metan qo'ymaganman. Ballondan 2026. Техпаспорт ga metan urilgan ekan. Yo'q, Nima urilgan? urilgan. Клапан o'zini. Ya, bo'ladi, o'zi hozir родной клапан da. Metanga yurayman desa, ballonni ham beraveraman, xullas. Ha, nechinchi yil ballon? 23, aka. 55 ga sal qiyin ekan. Bitta ko'ringda. Ismingiz nima edi? Azim. Azim aka, bizda aka otidan ekanki. Bo'ladigan bo'lsa borki, mayli, mashina yaxshi ekan, 50 million naqd pul berib olib qolaman. 52 millionga, yo'q, eshiting. Azim aka, 52 millionga man bozor kuni xuddi shuni люкс konditsioner, u mana простой emas, люкс konditsioner. 52 millionga olib berib yubordim oqini. 53 million qilib. Man 52 millionga oldimda, 53 millionga berdim. Bu hozir xuddi o'sha narsani ko'ryapman. Uni ham motori ochilmagan, u 110 nechi ming yurgan, 150 ming yurgan. Aka, пробег ham halol пробег. Umuman qilib tekizganman, aka. O'sha uchun bo'lyapti savdosi. 50 million naqd pul beraman desangiz. Azim aka, man ham bundan 1 million umidvor bo'laman keyin. Oluvchiga jabr bo'lib ketadi. Buyog'ini ko'taraversam, buyog'i ko'tarilib ketadi. Bitta ochib olingda kapotga, men drap. 15 qo'y. Endi bir yoqing ham motorini endi bir ko'raylikchi. Biz mana bordi kirib qolgan mashinani ekanda. Motor ochiqsiz ekan lekin. Эксперт variant. Чисто эксперт variant. G'irt простой, lekin konditsioner. Без konditsioner. Xarajat bo'ldi, Azim aka. Люкс qilib haydayman. 50 million zo'r so'radim, bilmasam nima yo'q deyapsiz. Aka, ishoning, yurgandan keyin. Ya bilamiz, o'zimiz ham minib ko'rganmiz. Endi kimga qanday-da? Sizni xohishingiz bu. Hozir sizga borki, shuni люкс konditsionerni berib mindirsa, keyin siz люкс konditsionerni maqtaysiz. Ha, ya, maqtaysiz, maqtaysiz. Aka, naqd 50 million pulni oling. Rozi bo'lavering, men ham 51 million qilib sotaman, aka. Lekin 53 ga sal qiynaladi odamlar. Mana qiynalib qolaman. Bilaman, hammaga qiyin. Hozir kimga oson? Siz o'ylaysiz, menga oson. Menga ham qiyin. Hammani o'zini dardi bor. Shunday, 53 bo'lsa. Yo'q, aka, marka kelib ochiqcha. Bitta ko'ringda, agar bera olaman, uka, mayli. Ya, eshiting, eshiting. Bera olaman. Kimdir olib, shuncha mindim, men baraka topdim. Mendan keyin ham dalish baraka topsin desangiz, bir ko'ringda. Qo'sholmayman, so'ralmayman, xafachilik bo'lmasin. 53 men sotaman, 52 million naqd pulga faqat. Rozi bo'lib bering, Azim aka. Ochiqchi ko'ring, o'sha aytgan narxingizga men sotaman. 1 million. Baraka. Qoyil, qattiq odam ekansiz. Xo'p, Abzor aytib o'tib ketaman. 2015 1.6 простой, lekin konditsioneri bor, эксперт variant. Краска si yo'q, родной, motorlar ochilmagan. 150 ming yurgan, 52 million olindi, kim olsa 53 million so'm. Ko'ringlar mana.